uchrashuvni Olimpiyachilar boshqarib boradi. Olmagandi. Xullas, muxlislarni bu uchrashuvga bo'lgan qiziqishini oshiradigan omillar juda ko'p. Shunday ekan, siz ham telekran qarshisidan yashirib joy oling. Hozir mana shu uchrashuv boshlandi. Sardorlar esa uchrashuv hakami bilan kura jarayonida qatnashgan futbolchilarning joylashuvi 4-4-2. Bugun ortida erkin futbol sifatida 4-4 kelib. Olimpik 4-3-2-1 taktik kurash davom etadi. Jurabekov Odilov bilan to'p uchun kurash olib bordi. Alisher biroz qoida buzdi menimcha. Navbahor darvozaboni birinchi raqamda O'tkir Yusupov, 5-chi Melosh Milich, 6-chi Ibrohim Yo'ldoshev, 7-chi Oston. Bu vaziyatda Boltaboyev kurash olib bordi, qaytardi. Oston O'runov to'pni egallab oldi, biroz cho'zib yubordi, to'pni olib qo'yishgandi. Navbahor ta'qibni davom ettirdi, hujumga bordi, zarba yo'lladi, to'p to'singa tegdi. 2-chi tempda mana bu yerda Boltaboyev to'pni kanotga yetkazib berdi. Yuqoridan to'g'ridan to'g'ri darvoza. Hujum davom etadi. Ismoilov yana ko'tardi darvozabon, to'pni chiqarib yubordi. Uchrashuvi Skandarov yana bir marta jarimadan aytib o'tmoqchi edim. Mana shunday tarzda sherigini to'p bilan ta'minladi. Boyev hudud bor, zarba berdi. To'p darvoza. Va hattoki hozir Jamshid Boltaboyev to'nga 10 mingdan kam muxlis tushmayapti. Bugun ham 10 mingdan ko'proq deb o'ylayman. Balki darvoza ortidagi sektorlar ham to'lib qolar. Do'stlarni tashrifi davom etayotgandi. Mana endi mezbonlar Temurxo'ja jarima maydonchasida zo'r pas berdi. Zarba aniq bordi Ismoilovdan. Mana futbol, mana hujumlar yomg'iri. Mana paslar, mana Navbahorning hujumi, mana zarba, mana gol. Jamshid Skandarov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Uchrashuvning 43-chi daqiqasida. Ketdi, qarang. Yarim tarkib. Mana shu joyda to'p uzoqlashtirildi. Bu hali ham hujumning 2-chi to'lqinidagi payt. Mana Boltaboyev yurish qildi. To'pni O'runov Jamshidga. Mana qarang, nechta futbolchi ishtirok etyapti. 6-chi o'yinchi sifatida bu yerda mana shu hujumga nuqta qo'yyapti va o'zi ikkinchi mana shu hujumda ikkinchi bor qatnashyapti Jamshidning o'zi ham va darvozabondan qaytgan to'pni darvozaga to'g'rilayapti. Ikkita Jamshid qatnashdi. Birinchi do'stlar. Zarba 2-0 Oston O'runov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Mana do'stlar. Yo'ldoshib to'pni tashlab berdi. Bu yerda O'runovning o'zi kurashda ishtirok etdi. Ikkita himoyachi uni qarshisida edi, o'tib ketdi. To'pni o'tkazdi va 16 metrlik chiziq ustidan turib juda bir yashirin zarba ijro etdi. Darvozabon tashlandi, ulgurmadi. Bu futbolchining Navbahorda 4-4-1-1 taktik ko'rinish yoki 4-2-3-1. Uchinchi shunisi to'g'riroq. Kartochka endi Olimpik o'yinchisiga Buriyev ogohlantirildi, e'tirozlarni qabul qildi, lekin u bo'sh kelmadi, tashlanib qoldi raqib o'yinchisiga. Menimcha, Olimtoychiboyev Buriyevni tinchlantirishdan ko'ra Navbahor o'yinchilariga hozir menimcha gapirishi va tinchlantirishi kerak. Qilmasi joyida, demak, yordamchi hakam keldi, ko'maklashdi bosh hakamga. Bunaqa tortishuvlarni bo'lishi, bunaqa futbolchilarni vaziyatga tez kirishib ketishi, munosabat bildirishi tabiiy holat deb baholayman. Masalan, men to'qnashuv edi, mana bu tashlanish, kartochka to'g'ri baholadi hakam. Agar butsasini tagi tekkanda qizil ham berib yuborardi. Hozir o'zi bu kadrda zarbasi noaniq bo'ldi. Yulduzlarga o'xshatib yuborsam hozir. O'runov bu safar ulgurdi Ismoilov, lekin mana bunisida chiqib ketdi. Kimdan ketdi hakam aniq bir. Birinchi davra sekin-asta nihoyasiga yetyapti. Nevchida o'rta qarshi hujumi deb aytmoqchi edim. Himoyachilar o'z nuqtalarini yopib ulgurdi. Navbahorda zarba noaniq ketdi. Navbahor tezda himoyaga qaytishga ulgurdi.
Olimpik uchun ham oson mavsum bo'layotgani yo'q. Lekin Kapanzi bir deyim tajriba so'zini aytdi. Endi unga uzatma, darvozabon chiqib keldi. Vaqtida zo'r o'ynadi Abdunabiyev. Far. Keyingi yurish Muhammad Ali Qiyosov topni sheriga yetkazdi. Mirsaidov, Said Azamat oldinga Jiyanovga, Jiyanov aldab o'tdi, raqiblarni gol! Hisob qisqardi. Bu uchrashuvning 93-chi daqiqasida ro'y berdi. Hisob qisqardi. Ana qarang, qanday o'tib ketyapti himoyachilardan va topni darvozaga yo'llayapti. Darvozabon uchun murakkab zarba. Jiyanov juda chiroyli tarzda o'tib ketdi himoyachilardan. Top bu yerda Jokichning oyoqlari ostidan o'tdi. Darvozabon uchun uzoq burchak tomon tepdi. Yusuf tashlandi, ulgurmadi. Hisob qisqardi. Olimpik bugungi o'yin uchun gol urish kerak edi menimcha va urdi. Chunki harakat qildi jamoa. 2-1. Ana endi so'nggi yarim daqiqa. Olimpik hisobni tenglashtirishga urinadi. Bu shunday jamoa bu safar qoida Navbahor vakiliga nisbatan buzildi deb topdi hakam. E'tirozlar Kapadzini asabiylashayotganligi. Qarang. Yo'ldoshev turmayman, shifokorni chaqiring deyapti. Yo'q, yo'q, tura olmayman deyapti hakamga. Tura oladi menimcha, vaqtdan yutib olishni yutishga harakat qiladi. Kapadzini ha, uni tushunish mumkin, e'tiroz bildiryapti. Futbolchi ataylab vaqt cho'zyapti deb va vaqtni to'xtatib turing deb aytyapti. Bu aslida to'g'ri ham. Babayan tur o'rningdan deb tushuntirdi. Sen shogirdiga turish kerakligini taklif qildi. To'g'ri. Charchadi biroq. Shifokor chaqiradigan jarohat emas edi o'zi. Turdi u. Qo'shib berilgan 6 daqiqa tugadi do'stlar. Juda qiziqarli o'yin oxirigacha. Hakam hushtak chaldi. Namanganda Navbahor Olimpikdan 2-1 hisobida ustun keldi. Qadriy do'stlar, hakam to'xtalishlarni 6 daqiqadagi to'xtalishlarni hisobga olmadi deb baholayapti Olimpik jamoasi. Nuqtada, mana shu nuqtada xayrlashishimiz kerak. Oldinda jonli efirlar bor do'stlar. Navbahor muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Olimpikka keyingi o'yinlarda omad tilaymiz.